Assalomu alaykum, avtoshahar obunachilari. Sog'misizlar, sog'omonmisizlar? Mana ancha bo'ldi. Uazbar to'y ko'rmaganlaringiz o'rtoqlar. Mana sotlar ekan. Akamiz aka shuni sotishim kerak, surishni deyaptilar. Shunga mana chiqarib bering deyishdi. Bo'ldi aka dedik. Shahrixondan ekan, adashmasam Andijon viloyati Shahrixon tumanidan bo'lsa kerak. Hop. Ma'lumotlarni berib ketaveramiz o'rtoqlar. Yili 1980-yil o'rtoqlar. Bu kesilgan deyaptilar, kesib tayyorlangan ekan. O'zlari videoda o'rtoqlar zakonni qilib tushuntirib berganlar, o'zlari gapirib videoni qo'yganlar. Hali videoni qo'yganimda ovozi bilan qo'yib qo'yaman, mana eshitaverasizlar, shoshmay turasizlar. Hop. Razetkasini nima qilamiz aka desam, o'sha kardan qo'ysa, kardani yo'q deyaptilar, bo'lsa ishlayveradi deyaptilar. Pulini 25 million deyishdi. Adashmasam, hozir videoda aytadilar. Mana ko'ringlar o'rtoqlar, bemalol telefon raqamlari pastda sarloqoya qo'yib qo'yaman. Telefon qilib, nimaki kami ko'sti bo'lsa, xarid eshitib, so'rab, xarid qilaverasizlar o'rtoqlar. Mana uoz bartoy ko'rib, sotilib ketmasa xarid qilaverasizlar. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepadagi raqamlarga, ya'ni menga murojaat qilaverasizlar. Mana chiroyli qilib chiqarib beramiz, ko'pchilik sotyapti o'rtoqlar. Xo'p, egalarining telefon raqamlari pastda mana sarlohada turibdi, telefon raqamlari. Videoni pastida ko'pchilik adashyapti. Mana pastda videoni nomlab qo'yamiz, o'sha yerda sarlohada turibdi. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana videoni ko'ringlar, o'zlari chiroyli qilib ma'lumot berib qo'yganlar, shoshmay turasizlar. Bizga like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Ko'rishguncha. Akalar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Mana shu uvaz mashinamiz bor, sotiladigan. Holati yaxshi, yurib turgan mashina. 50 talidan 4 ta gaz baloni bor. Balonlari normalni. Yursa bo'laveradigan. Yurib turgan mashina. Mana balonlar. Hozir mana ichida o'tini bor. Kelish bo'lsa o'tinini ham sotilaveradi. Motorlar qilib qo'yilgan. Hadavoyda ozmas ishi bor. O'zidan topib o'ziga sarflab chiroyli qilib jinday hafsala mehr kerak xolos. Puli ham yengil. 25 million so'm. Mana yurib turgan mashina. 21 motor ekan. Texpasportlari shu yangi plastik. Hamma yo'g'i joyida. Andijon viloyati, Shahrixon shahrida.